Selamun aleyküm. Bugün logo dizayn kursumuzun 6. dersi. Bu dersimizde biz sizlerle bilen typography hakkında yapacağız. Yani font, font tanlash, kanaka fontla mevcut, font, yani şriftlerine kanaka işletiş gereği, şöyle hakkında. Bugünkü dersimizde yapacağız. Doğrusu. Hop. Demek başlayalımız. Typography. Tipografiya bu matnning uslubi yoki ko'rinishidir. Shuningdek, matn bilan ishlash san'ati bilan ham bog'liq. Ya'ni typography deganda biz shunchaki yozuvni har xil uslublarda ko'rinishini nazarda tutamiz va shu bilan birga matn bilan ishlash san'atini ham typografiyaga, ya'ni tipografiyaga bog'liq joyi bor. Ko'p ishlatiladigan font turlarini bugun sizlar bilan gaplashamiz. Bular serif, sans serif, display deyiladi. Asosiy, ya'ni shu uchtasini berilgan. Bundan boshqalar ham bor, lekin biz sizlar bilan bugun asosiy mana shu uchtasi bilan tanishib chiqamiz. Serif. Ko'rib turganingizdek, serif font deb yozuvlarni ham aynan shu serifda qilganman. Sizlarga yaxshi tushunish bo'lishi uchun. Hop, qoidani o'qiydigan bo'lsam, serif bu serif shriftlarida harfning asosiy qismiga biriktirilgan serif deb atalgan kichik qiziq, ya'ni chiziqlar mavjud. Chiziqlar deganda mana mana bu narsalarni aytiladi. Mana mana bu chet sani chetidagi mana bu pastidagi chiziq yoki mana misol uchun R'ni mana bu chetlaridagi mana bu pastdagi chizuvlar F'ni mana pastidagi chizuvlar I'ni pastidagi yondagi chizuvlar mana mana shular serif font belgilari hisoblanadi. Hop. Shrifti klassik ko'rinishi tufayli ular an'anaviy loyihalar uchun yaxshi tanlovdir. Ular jurnal va gazetalar kabi bosma nashrlarda ham keng tarqalgan. Ya'ni bu degani o'zi ilgarilar esingizda bo'lsa, serif shriftlar ko'p ishlatilardi. Gazetalarda ham, misol uchun haligacha shu gazeta, magazine deydi ingliz tilida, shu narsalarda, ya'ni shu materiallarda asosan serif font ishlatiladi. Bu klassik usul hisoblanadi. O'zi umuman klassik stildagi anaqalar bizneslar ham shunaqa anunda, ya'ni serif shriftlarni ishlatishadi. Misol uchun o'zlarini kommunikatsiyalarida, reklamli billboardlarda yoki umuman boshqa materiallarda ham o'zini biznes, ya'ni pozitsiyasini klassik deb belgilagan bizneslar asosan shunaqa serif fontlar ishlatishadi. Misol uchun bitta Wagyu, JP Morgan, T-Mobile, Honda, Coach, Florida, Sony shu kabi ya'ni kompaniyalarni logotipidagi shriftlar serif, aynan serif shriftidan foydalanib qilingan. Mana mana bu Forbes jurnalidagi muqovani ustidagi Forbes yozuvi ham Times, ya'ni Time jurnalidagi katta qilib yozilgan Time yozuvi ham aynan serif fontda, serif shriftida ishlatilgan. Hop. Keyingi shriftimizning nomi bu sans serif font deyiladi. Nimaga sans deyilgan? Sans serif deyilgan. Bu sans degani biz o'zbek tilida aytganda siz degan fransuzchadan olingan so'z bo'lib, shu siz degan ma'noni anglatar ekan, ya'ni sans serif bo'lsa, serifsiz shrift degani bo'lar ekan. Bu hozir qoida sans serif shriftlarida bunday qo'shimcha chiziq yo'q. Shuning uchun bu nom fransuzcha serifsiz degan ma'noni anglatadi. Mana bu yerda hozir o'tgan safar, ya'ni bundan oldingi shriftda ko'rsatganim mandaqa chizuvlar hozir bu yoqda yo'q. Tochka tochka qilib ko'rsatib qo'yilgan, yaxshi tushunish bo'lishi uchun. Bu shriftlar asosan shu modern
stilda qo'llaniladi. Serif font, ya'ni serif shrift turlari ushbu uslub serif shriftlariga qaraganda ancha toza va zamonaviy hisoblanadi. Bundan tashqari, kompyuter ekranlarida, jumladan smartfon va planshetlarda o'qish osonroq bo'ladi. E'tibor bersangiz, ko'p veb-saytlarda hozir serif shriftlar ishlatilmoqda. Nimaga? Sababi bu ko'zni ortiqcha chalg'itmaydi, o'qilishi oson. Ingliz tilida clean degan so'z bor. Manba list, manba siz o'sha yozgan shriftlaringiz, ya'ni siz yozgan shriftlar turgan qog'oz juda ham toza ko'rinadi. Ko'zni hech qanaqa bir bosim bo'lmaydi, ko'zga nagruzka tushmaydi, uni oson o'qiladi. Men ishlatgan yozuv ham sans serif font turiga kiradi. Sans serif font ishlatgan, ya'ni sans serif shriftini ishlatgan kompaniyalarga misol bu Facebook oldingi logosi, Hulu, LinkedIn, Adidas, CT, Airbnb, Target va shu kabi kompaniyalar. Bundan tashqari juda ham ko'p kompaniyalar ishlatadi. Bu yerda faqatgina juda ham oz qismi misol tariqasida berilgan. Keyingisi display fonts, ya'ni display shriftlari. Display shriftlari script, qora harf, bosh harflarda va shunchaki oddiy, ya'ni shunchaki oddiy kabi turli uslublarda keladi. Ya'ni script, ya'ni mana bu mana bunday ko'rinishga ega bo'lgan shriftlar aynan display shriftlar turiga kiradi. Bunda mana bu script deb yozilgan shrift turlari, ya'ni shunga o'xshagan shrift turlari, black letter deb yozilgan mana bu shrift turlari, keyin all caps deb yozilgan mana bu shrift turlari ham kirib ketadi. Shunchaki oddiy deyilgan sababi mana ko'rib turibsizlar, hech qanaqa noodatiy bir ko'rinishi yo'q, faqatgina S, P, ya'ni harflar ozgina noodatiy ko'rinishga ega, lekin shunisi bilan, ya'ni ozgina serif sans serif fontdan ajralib turishi shular bilan bo'ladi. Shu bilan birgalikda script, black letter, all caps degan mana shu ya'ni font turlari ham display font ya'ni stilini ichiga kirib ketar ekan. Dekorativ tabiati tufayli display shriftlari kichik hajmdagi matnlar, masalan, matn sarlavhalari, kitob ustki qismidagi asosiy yozuv, veb dizaynda hamda shunchaki kam so'zdan iborat bo'lgan grafik dizaynda ishlatiladi. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin. Mana bu display yozuv hisoblanadi, display shrift hisoblanadi. Qolganlari pastdagilar o'zingiz guvoh turganingizdek serif font hisoblanadi. Bu yoga deb yozilganini ajralib turish uchun, e'tiborni tortish uchun display ishlatilgan. Balki bu logotip ham bo'lishi mumkin. Yoga. Lekin katta ehtimol bilan ya'ni yoga mashg'ulotlari o'tadigan kunlar va narxi yozilgan ekan. Bu yerda qayerda o'tkazilishi, bu shunchaki misol tariqasida tushuntiraman. Mana bu logotip emas ekan, ya'ni aynan yogani ko'zga tashlanib turadigan qilib ajralib, mana bulardan ajralib ko'rsatish uchun display fontdan foydalanilgan. Mana bu Battle of the Bands deb yozilgan yozuv aynan display fontdan foydalanib yozilgan. E'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan nuqta shuki, agar biz yozadigan, ya'ni mana shu posterda bo'ladigan so'zlarimiz juda ham ko'p bo'lsa, ya'ni hozir bu yerda 4 ta so'z yozilgan, Battle of the Bands. Agar bizda
taxminan aytaylik 10 ta yoki 15 ta 20 tacha so'z bo'lganda bunday fontlardan, ya'ni bunday shriftlardan foydalanish tavsiya qilinmasdi. Sababi bular juda ham dekorativni hisoblangani uchun ko'pi zarar. Ya'ni holvani ozi shirin deyishadi-ku. Bu juda ham bir qanaqa tushuntirsam bo'ladi. Effektni bo'rttirib ko'rsatib beradigan shriftlar, ya'ni shriftni o'zi effekt bilan keladi. Agar bu effektlar ko'payib ketib qolsa, birinchidan, misol uchun o'qishga ham noqulay, keyin juda ham bir unchalik estetik bo'lmagan ko'rinishga ega bo'lib qoladi. Shuning uchun bularni me'yorida juda ham kam so'zlar bilan ishlatish tavsiya qilinadi. Hop. Display fontlarga misol Sega, Baskin Robbins, Disney shu kabi kompaniyalar logotiplarini aynan display fontlardan foydalanishgan ekan. Hop. Shrift tanlashda e'tibor berish kerak bo'lgan narsalar bu qaysidir ma'noda shriftlarning o'z tili bor. Barchasi sahifadagi so'zlardan tashqari aytadigan ma'noga ega. Ular tasodifiy yoki neytral, egzotik yoki grafik sifatida paydo bo'lishi mumkin. Shuning uchun siz bermoqchi bo'lgan ma'no haqida o'ylab, keyin mos keladigan shriftlarni tanlash muhimdir. Bu yerda tushuntirib o'taman. Mana bu yerda e'tibor beradigan bo'lsangiz, agar siz davlat korxonalari uchun qandaydir, ya'ni dokument yoki shu hujjat, xat, shu kabi dokumentlarni dizayn bilan shug'ullansangiz, bu yerda siz e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa shuki, casual, ya'ni mana bunday casual deb nomlangan stildan tabiiyki foydalanmaysiz. Egzotik degan stildan ham foydalanmaysiz. Mana bunday grafik stildan ham foydalanmaysiz. Siz qanday stildan foydalanasiz? Klassik. Manimcha baribir Times New Roman shrifti sizga yaxshiroq to'g'ri kelsa kerak. Lekin ya'ni bu yerda aytilmoqchi bo'lgan ma'no shu yerda shundan iboratki, siz ya'ni yozuvda bergan tekstda yozilgan ma'nodan ko'ra, ya'ni tekstda yozilgan ma'no bilan birgalikda shriftni o'zini ham aytadigan ma'nosi, ya'ni bildiradigan ma'nosi bo'ladi. Mana bu yerda e'tibor bersangiz, egzotik bu ko'pincha shu jurnallarda, shu kabi joylarda ishlatiladi yoki misol uchun restoranlarda ishlatsa bo'ladi. Mana bu grafik, bu qanaqadir misol uchun multfilm yoki bir quest, shu kabi qo'rqinchli bir ma'noni beradigan, qo'rqinchli bir kayfiyatni beradigan, hissiyotni beradigan joylarda ishlatsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Ya'ni biznesni turiga qarab, biznesni segmentiga qarab, yo'nalishiga qarab shrift tanlash kerak bo'ladi. Bu aynan o'sha biznes turini, kayfiyatini to'g'ri mijozga yoki aynan tekstni, yozuvni o'quvchiga to'g'ri yetkazib berish uchun. Xo'sh. Ba'zi shriftlar qo'shimcha shrift turlari bilan keladi, jumladan Comic Sans, Corels va Papers. Ushbu shriftlarda hech qanday yomon narsa yo'q, ular eskirgan va ko'p ishlatilib yuborilgan hisoblanadi. Mana bunga o'xshagan shriftlarni ko'p ishlatmaslik tavsiya qilinadi. Nimagaligini hozir aytaman. Bunday shriftlarni ishlatishdan oldin yaxshilab o'ylab ko'rish maslahat beriladi. Sababi bunday shriftlar beradigan boshqa ya'ni bunday shriftlar beradigan ma'noni boshqa shriftlar ham bundan kam bo'lmagan holda yetkaza oladi. Ya'ni
shunga o'xshagan mana mana bu Chorus deb yozib qo'yilgan yoki Joker Man deb yozib qo'yilgan har xil bir ko'rimsiz odamga noto'g'ri kayfiyat beradigan siz misol uchun dizayn qilayotgan yo'nalishingizga tushmaydigan shriftlarni tanlamaslik maslahat beriladi. Ya'ni misol uchun mana bunaqa shriftlar juda ham kam ishlatiladi va shuning uchun bunga o'xshagan shriftlarni ishlatmaslik tavsiya qilinadi. Ya'ni o'zingizni shriftlarni shriftlar yig'otgan paytingizda bu qoida qilib olgan olsangiz bo'ladi. Ya'ni shunga o'xshagan shriftlarni o'zingizni kompyuteringizga qiziqib bo'lsa ham olmang. Menda juda ham ko'p shunaqa holatlar bo'lardi. Internetga kirib qolsam, har xil shriftlarni sketchatib qolardim-da, ko'p shriftdan sketchatib qolardim-da, lekin ulardan misol uchun 100 tadan 5 tasini, nari borsa bir 10 tachasini, bir 10 tasi ham emas, 10 ta ham chiqmaydi o'zi. Muntazam muntazam ishlatadiganingiz o'zi bir 10 taga yetib bormasa kerak, lekin sizda shriftlarni ichida ko'pincha 100 ta, 500 talab misol uchun shriftlar bo'ladi. Ya'ni shriftlarni misol uchun agar litsenziyonli bo'lsa yig'ish zarar qilmaydi, lekin mana bunga o'xshagan har xil nima deymiz, bachkani deymizmi, shunga o'xshagan shriftlardan ehtiyot bo'lishi iloji boricha shu dizaynlarda ishlatmaslik tavsiya qilinadi. Lekin qanaqadir mustasno holatlarda agar siz haqiqatdan shunaqa kayfiyat berish kerak bo'lgan dizaynlar qilish bir buyurtma olmagan bo'lsangiz, bular mustasno hisoblanadi. Shriftlarni birlashtirish. Shriftlarni kombinatsiya qilishda minimalizmga e'tibor berishsa bu. Har bir loyiha uchun bitta yoki ikkita shrift bilan cheklanish lozim. Agar sizda ko'proq kontrast, agar sizga ko'proq kontrast kerak bo'lsa, shriftlardan birini boshqa o'lcham yoki vazn uslubda takrorlashga harakat qiling. Bu yerda aytilmoqchi bo'lgan narsa, bitta dokument yoki veb dizayn qotgan bo'lsangiz ham har doim iloji boricha bitta shriftdan foydalanishga harakat qiling. Ya'ni font family deydi, font face, ya'ni bitta shriftni ichida har xil o'zini, ya'ni shriftlar oilasi bo'ladi. Ichida har xil, misol uchun vaznda qalin, o'ta qalin, sal o'rtacharoq yoki bir yupqaroq, mana shunaqa shriftlarni ko'rinish bo'ladi, lekin hammasi bir-biri bilan kombinatsiyada juda ham yaxshi chiqib ketadi. Shuning uchun bitta dona shrift tanlashni tavsiya qilaman. Agar ja bo'lmasa, baribir misol uchun boshqacharoq ko'rinishni xohlasangiz, dizayningizni ikki xil, misol uchun bir-biri bilan chiqishadigan ikki xil shrift tanlang, lekin undan oshib ketmasligini tavsiya qilaman. Bu, ya'ni dizaynda minimalizmni hamda ortiqcha chalg'imaslikni saqlab qolish uchun. Mana bu ham hozir e'tibor bergan bo'lsanglar, serif shrift ishlatilgan birinchi, undan keyin latoni bold italik, menimcha shunaqa yotgan shakli, undan keyin asosiy yozuvlar latoni, ya'ni ozg'in, ya'ni menimcha regular bo'lsa kerak, shunaqa shriftda ishlatilgan. Bu, ya'ni kontrastga ham, shu bir tekstiz yoqimli ko'rinishga ham xizmat qiladi. Shuning uchun shriftlarni har xil turda ishlatish kerak, lekin har xil turda deganda har xil o'sha shriftni font family ning ichidagi har xil vaznlar bilan o'ynash kerak, lekin bu degani har xil shriftda tanlab tashlash kerak degani emas. O'sha aytganimdek, maksimum borsa bitta dizayn uchun ikkita shrift ishlating. Shriftlarni birlashtirish. Qarama-qarshilik jalb qilishni eshitgandirsiz. Ya'ni qarama-qarshilik, ikkita hozir qarama-qarshi shriftlarni misolini ko'rsataman. Bular bir-biri bilan qo'shilganda, kombinatsiya bo'lganda yaxshi ishlaydi. Xuddi shu narsa shriftlar uchun ham amal qiladi.
har xil ammo bir-birini to'ldiruvchi shrift uslublarini birlashtirishdan qo'rqmang. Masalan, sans-serif bilan serif, kalta bilan uzun, dekorativ bilan oddiy ilhom olish uchun boshqa dizaynerlar qilgan ishlarini kuzating, bu juda foydali. Xo'p, ilhom olish uchun boshqa dizaynerlarning ishini albatta ko'rish kerak. Masalaga har kuni misol uchun Behance'da misol uchun haqiqatda dizayner bo'lmoqchi bo'lsangiz, har kuni Behance'da yetilik 5 minut vaqtingizni ketkazishni tavsiya qilaman. İlhom olish uchun misol uchun har misol uchun ish boshlashingizdan oldin birorta bir dizayn qilishingizdan oldin albatta researchga vaqt ajratish kerak. Xo'p, bu yerda tushuntirib bermoqchi bo'lgan narsam regular bilan italic bu yerda hozir ko'rganingizdek kombinatsiya qilingan. Xo'p. Mana bu yerda uzun harf bilan uzun harflar bilan oddiy harflar kombinatsiya qilingan. Mana bu yerda o'sha script qo'lda yozilganga o'xshagan yozuv bilan serif font kombinatsiya qilingan. Bular bir-biriga, ya'ni kombinatsiya jihatdan to'g'ri keladi, bir-birini to'ldiradi. Mana bu hozir xohlasangiz shu yerdan ham o'qisangiz bo'ladi. Sans serif bilan serif, kalta bilan uzun, dekorativ bilan oddiy, ya'ni shu kabi kombinatsiyalarni o'zingizlar ham dizayningizda qo'llasangiz bo'ladi. Iyerarxiya degan narsani ko'pchilik bilsa kerak. Iyerarxiya o'quvchining ko'zini eng muhim narsaga yo'naltirish uchun ishlatiladi. Boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, u turli darajadagi urg'ulardan foydalangan holatda o'qishni qayerdan boshlash va qayerga o'tishni ko'rsatadi. Ya'ni hierarchy. Ko'rib turganingizdek, iyerarxiya birinchi manba buni keyinroq praktikada ko'rsatilgan misollarni xaliroq ko'rsataman. Iyerarxiya bu shu yozuvni vazni, ya'ni uni qalinligi, uni kattaligi, razmeri bilan odamni e'tibori birinchi qaqa tushish kerak, undan keyin qaqa o'tish kerak. Shu narsalarga ya'ni shu narsani e'tiborga olib dizayn qilishga iyerarxiya deyiladi. Bu yerda yana leading degan narsani misol qilib keltirilgan, ya'ni leading degan ikkita tekst, ya'ni tepadagi hamda pastdagi tekstlarni orasidagi masofaga leading deyiladi. Matn satrlari orasidagi bo'shliq bo'lib qator oralig'i deb ham ataladi. Bu leadingni ham sizlar yaxshilab o'rganib olishingiz kerak, sababi dizaynda tekstlarni orasidagi joy katta ahamiyatga ega. Agar misol uchun normaldan ko'proq yoki normaldan kamroq qilib dizayn qo'rsangiz, tekstni bu juda ham bir yoqimsiz hamda noqulay vaziyatlarga olib kelishi mumkin. Mana hozir aytganim, odatda tekstlar orasidagi masofa normal hisoblanadi, ya'ni siz shunda Photoshopdan yoki Illustratordanmi bitta yoki Worddanmi bitta tekst olib yozdingiz, odatda ularni misol uchun qishqatini o'zgartirmasangiz, tepasidagi bilan pastidagi yozuvlarni masofasi normal bo'ladi, ya'ni normal razrga o'tib qilingan bo'ladi. Shuning uchun oralig' masofasini bilmasdan o'zgartirishga hojat yo'q. Agar siz bilmasangiz buni o'zgartirishga hojat yo'q, sababi o'zi shunaqa ham yaxshi ko'rinadi. Quyidagi misolda bo'lgani kabi juda ko'p yoki juda kam bo'shliqlar o'quvchi uchun noqulaylik tug'dirishi mumkin. Mana buni hozir ko'radigan bo'lsangiz. Orasidagi masofa juda ham kam qorilgan. Goldilocks was very tired by this time mana shu sal uzoqlashtirsangiz ko'z juda anaqa bo'ladi. Sal nagruz qolishi mumkin, qiynalishi mumkin. O'shanga orasidagi masofani unaqa yaqin ham, unaqa uzoq ham qilmaslik kerak, normal qilish kerak.
Burası. L ben bir iyiye T işi geçer kod dedi. Ben bu işe gireyim. Dizayn kod geniyle de şunu yanaşamayız ki onu filan da yapacaklarım. Hop. Tracking. Tracking bu yazılanın arasındaki mesafeni boşkarış. Yani ölçümünü boşkarış. Tracking bu bilgiler arasındaki umumi boşluk. Yani umumi boşluk. Aksariyet dasturlar sizin ihtiyacılarınızı karar bunu kıskartırış ya ki kengeytiriş imkanını verir. Photoshop'da, Illustrator'da şuna panu yazıp, tekst yazıp orasını kengeytirip kıskartırsız bolet. Bazı dizaynlarda malum bir efekt yaratış için trackingini sozlaşingiz mümkün. Bundan taşqarı noto'g'ri joylashtirilgan shriftlarni tuzatishga ham yordam beradi. Yani, buna hozir ko'rgan bo'lsanglar 2016 annual report yaptı değil. Lekin ben bu annual report uzunu ben bu normal halatıdan nispet normal halatıya nispeten orası açılıyor. Yani bu da tracking uzgartırılıyor. Ben onu diyeyim. Cafe Citroen olsa bu da uzun misal için birbirine yapıştırılıyor şirket olsa bunu orasını açıp sonuçta başka çarar korunuş ki kilitlenirken. Yani siz hem sonuçta şirket işletiyorken payetizde kaçtır şirket sizi kuzuz gibi birbirine yani cüde yapış bir etki yani ki birbirine misal için oralarda cüdeyem kendi tüyüse aynen şu funksiyon işletip yani kendi getirip kendi ana kıskartırsız böyle de. Yani bu aynen şu kendi getirip kıskartırış orası da mesela falan kengeytirip kıskarttırış. Anlatı. Yani şuna göre misal için hareket ki tracking deyiladi. Kerning de aynen bu bilgiler arasındaki boşluk u söz devamı da özgeredi. Çünkü her bir harf bir-birge başkaca mas keledi. Tracking bilen bunu adaştır olmayla. Sebabı hazır bu da kerning'in çüntürü verimi. Ben hem de hazır kursiyle K kevattı, E kevattı. Ondan ki R, N, I, N, G kevattı. Her birinin arasındaki mesafe her kıl ben hem de hazır. Çiz olan kurutken bu şeyle. Eğer K'den kegen misal için N keledigen bu ise razmeri yani arasındaki razmeri sal başkaca rabuluş mümkünüydü. Çünkü ben de E'den kegen misal için W kesi, ben anımdaki misal için yeşildeki mesafe bulmasıydı benimki. Ve o gezo, yani orasındaki mesafe hamasta her kıl boladı. Yani, ve şu orasındaki boşluk kerning de pataladı. Bu da hazır yaman kerning'e misal kılıp kilitirilen. Bazı şriftlerinin bu da hasılı maslahat bir butun bazı şirketlerin kerning'i yaxşı kılınmagan bo'ladi. Agar siz işletiyotgan şriftte kerning yomon bo'lsa, başka şrift tanlash tavsiye qilinadi. Yani agar siz de misol uchun şrift oldingiz, u yerda siz şriftlaringiz orasida mana shunaqa har xil ochib yopilgan, ya'ni orasidagi masofa bir-biriga mutanosib bo'lmasa, orasidagi masofa yozgan paytingizda yaxshi ko'rinmasa, bunaqa shriftni ishlatmaslik tavsiya qilinadi. Agar misol uchun yozadigan tekstingiz ko'p bo'lsa, sababi ularni orasini to'g'irlab, misol uchun boyagi trackingdagi orasini to'g'irlab o'tirganingizcha ancha vaqtingiz ketib qoladi. Shuning uchun boshqa shrift tanlash tavsiya qilinadi. Hosila bilan bitta video ko'ramiz. Typography qoidalari deb yozilgan. Buni ancha oldin o'zim ko'rgan edim, lekin juda ko'p foydali ma'lumotlarga ega bo'lganman. Hosilligini qo'yaman. Altyazı M.K.
foyda justify deyapti. Yozuvlar ila mamnaqa bo'lmasin. Ya'ni o'ng tarafdan boshlanmasin, sababi biz lotin, mana kiril harflari bilan o'qishga va butun dunyoda hozir asosiy misol uchun tilidan ingliz tili bo'lganing uchun o'zimni men dizayn qilayotgan paytingizda mana bu chap tarafdan boshlamasdan o'ng tarafdan boshlash maslahat beriladi. Nega? Sababi bu odamlarni mana bu tekstni ko'rganda tez o'qib olishga, ya'ni tez qatdan boshlash topib olishga yordam beradi. Bitta qoida bor. Top to the bottom, left to the right deydi. Tepadan pastga, chapdan o'ngga degan qoida bor. Ya'ni tekst yozayotganingizda tepadan agar bosh, ya'ni vertikal yozmoqchi bo'lsangiz, tepadan pastga qarab yozish qoidasi shu. Misol uchun agar gorizontal yozmoqchi bo'lsangiz, chapdan boshlash kerak, ya'ni chapga misol uchun tekstlaringizni birlashtirib, ya'ni birlashtirib deganda chap tarafga tekst tashlash kerak, mana bunga o'xshab. İkinchi qoida use one font dotdi, ya'ni bitta shrift ishlating, har xil shrift ishlatish kerak emas, boyga aytib o'tganimdek. Bitta aytdi, masalan, serif, serif, slash serif, yoki script face lana bir-bir bilan ya'ni mana bu bir xil qilib, ya'ni ikkita bir xil misol uchun stilga ega bo'lgan shriftlarni ishlatmanglar. Bu qoidani yozib olsanglar ham bo'ladi. Ikkita bir xil klassifikatsiyaga ega bo'lgan shriftlarni, ya'ni ikkita sans serif misol uchun ishlatmang. Yoki ikkita script ishlatmang, ikkita display shriftlarni misol uchun bir-biriga kombinatsiya qilib ishlatmang. Sababi bu anunga, ya'ni kontrastni buzilishiga olib kelishi mumkin. Bu deyotdi, faqat bitta, ya'ni shriftni ishlat, aynan shu shriftni master bo'lib ketguningcha. Hozir aytayotgan qoidalarimni yozib boringlar. Bu kelajakda hozir misol uchun men sizlarga videoni ham tashlab beraman. Kelajakda misol uchun tekst yozayotgan paytingizda ancha chiroyli misol uchun yoqimli bo'lgan tekstlarni yozib, misol uchun dizayn qilishingizga sabab bo'ladi. 3-chi qoida. Bu deytotki go from light to bold dot or from medium to extra bold when changing font weight. Ya'ni bitta font family ishlatayotgan paytingizda lightdan boshlab boldga o'ting, ya'ni anaqani kontrast saqlab qolish uchun. Ya'ni asosiy bu aytayotgan narsa shuki, agar siz regular ishlatib mediumga o'tsangiz yoki regular ishlatib boldga o'tsangiz, orasidagi farq unchalik katta bo'lmaganligi sababli insonlarni ko'zi ilg'ashga sal qiynalib qoladi. Agar misol uchun light, ya'ni shrift tushi misol uchun shriftlar ichida light degani bo'ladi, bold degani bo'ladi. Light shriftni ishlatib, misol uchun asosiy yozuvlarni light shriftda yozib, qolganini misol uchun anaqalarni e'tibor qaratish kerak bo'lgan yoki sarlavha bo'lgan shriftlarni misol uchun boldda ishlatadigan bo'lsangiz, bu ko'zni ya'ni e'tibori shunday jalb qiladi. Sababi va anaqa mana bu
judayam ko'p bo'lgan shriftlar bilan aynan bold shriftni farqi yaqqol bilinadi. Ya'ni light bilan boldni farqi o'zingiz ham bilasiz, juda ham katta. Bu aynan shu kontrastni saqlab qolishga, kontrastni misol uchun zo'r qilishga yordam beradi. Mana bu yerda hozir shriftlarni sarlavhasini yoki misol uchun har xil razmerda shriftni yozish kerak bo'lib qolsa, asosiy qoida shundan iboratki, misol uchun siz asosiy misol uchun yozuvni, matnni aytaylik 12 shriftda yozayotgandingiz, lekin siz asosan mana bu header deymiz, ya'ni tepadagi mana bu hozir double point size deb yozilgan yozuvni misol qilib aytsam bo'ladi. Bu yerdagi yozuvni 2 marta yoki 4 marta anaqaginda otdi, kattalashtirganda otdi. Sababi mana bu 1.5 marta ko'paytirib qo'ysangiz yoki 12 qilib 15 qilib qo'ysangiz yoki 18 qilib qo'ysangiz juda ham orasidagi farq unchalik katta bo'lmaydi. Agar 2 marta misol uchun kattalashtirsangiz shu asosiy tekst bilan header, ya'ni bosh anaqani misol uchun mavzuni nomimi shunaqa tekstlarni 2 marta mana bu bodydagi asosiy tekstdagi shriftdan ko'ra 2 marta kattalashtirsangiz, aytaylik mana bu asosiy tekst, asosiy yozuvimiz 12 razmerda turibdi. Mana bu manimcha 24 razmerda turibdi. Ya'ni 2 marta ko'paytirilgan. 2 marta yoki 4 marta kattalashtirish tavsiya qilinadi. Men o'zim ham bu usuldan ko'p foydalanaman. Juda ham bir chiroyliroq dizayn qilishingizga sabab bo'ladi. Hozir aytayotdiki, mana bundaqa har xil palapartish, har xil misol uchun joylarga tekstlarni qo'yib tashlama. Misol uchun bittasi misol uchun pastroqda, ikkinchisi undan ham pastda, keyingisi sal teparoqda, undan keyin vashi tepada, keyingi yozuv vashi pastda. Buna qilib anu nima desa bo'ladi, bardak qorish kerak emas yozuvlarni, bundan chiroyli narsa hosil bo'ladi deb o'ylamanglar. Yo, mana bunday qilish kerak bitta chizuvga taxlab yoki mana bunday qilib misol uchun yozib yuborsa ham bo'ladi. Olympic Boulevard, Santa Monica, California. Bu yerda manimcha anaqani aytyapti, adres bo'lsa kerak, asosiy tekst, keyin adres yozilyapti manimcha. Ya'ni mana mana bitta ham hozir chap tarafda ham ko'rgan bo'lsangiz, bu bitta chiziqqa terilgan. Pastdagilar ham bitta chiziqqa terilgan. Ya'ni dizayn qotgan paytingizda shu yozuvlarni bitta chiziqqa tekislash tavsiya qilinadi. 6-qoida. Mana shu yozilgan fontlar xohlasanglar misol uchun o'zingiz uchun ko'chirib olsanglar bo'ladi. Bu mana shu yozuvlardan foydalanishni tavsiya qilyapti bu videoda. Use any font you like as long as it's one of the following. Ya'ni mana shu fontlardan bittasini tanlasang mayli degan ma'noda gapiryapti. Bu fontlar asosan shu sans serif fontlar, hamda shu ko'p ishlatiladigan chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan shriftlar. Hop, bu yerda group by using rules deyapti. Har xil misol uchun shriftlarni har xil turdagi ya'ni mana bu asosiy mana bu shrift bilan
boshqa shriftlarni ajratmoqchi bo'lsangiz, ajratish yana bitta yo'li, har xil shakllarni qo'shib ajratsangiz ham bo'lar ekan. Bu ham bir dizaynni ochib beradi. Faqat e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa, bo'rt turib olmaslik kerak, juda ham oddiy qilish kerak. Mana bu yerda hozir ko'rgan bo'lsangiz, ikkita to'r burchini, masalan, men buni sal ingichkaroq qilgan, mana buni katta qilgan, lekin bitta to'r burchi kichkina, misol uchun yozuvni pastga, misol uchun taqab qo'ygan, bu bir minimalizmni belgisida. Misol uchun ko'p to'rburchakli qilib tashlash kerak emas, ko'p dumaloqli qilib tashlash kerak emas. Aynan shu dizayn qo'yotgan paytingizda dokumentingizni mundoq uzoqlashtirib, qanaqa qilib bo'libdi, qanaqa ko'rinyapti deb protsessni davom ettirish tavsiya qilinadi. Ya'ni bu yerdagi qoida shundan iboratki, group by using rules, aynan shu chizuvlarni ishlatish orqali ham anaqalarni, ya'ni yozuvlarni gruppa-gruppa qilib, misol uchun ajratsa bo'lar ekan. Sakinchi qoida. Avoid words. Xo'p, bu yerda aytayotdiki, mana hozir misolni ko'rsataman. Negative space haqida gapiryapti. O'zi misol uchun bunaqa stildagi dizaynni ishlatish mahorat talab qiladi. Hozirlarga aytib beradigan narsam shundan iboratki, negative space'ni qoldirish dizayningiz uchun muhim, ya'ni misol uchun ko'pchiligiga e'tibor beramiz. Misol uchun biznesmenlarga qanaqadir dizayn qilib bersangiz, ochuv joyi qolib ketgan bo'lsa, mamtini to'ldir, nimadir qo'shaylik yoki logotip kattalashtiraylik, yozuvni kattalashtiraylik, shunga o'xshagan narsalar aytishadi. Lekin negative space aynan shu misol uchun yozuv bo'lmagan bo'sh joylar aynan dizayningiz uchun kerak, dizaynni ochib beradi. Shu narsaga ahamiyat berish kerak. Bu qoidada sizlarga aytib bermoqchi bo'lgan narsam shu. Keyingi qoidaga o'tamiz. Bu yerda joy qoldirish bo'yicha gapiryapti. Joy qoldirayotganingizda kombinatsiya shunaqangi bo'lishi kerakki, mana bu hozir sizlarga tanish ko'rsataman, mana bu hozir ikkinchi, ya'ni uchinchi manba yozuv blokini ko'rasizlar-ku. Uchinchi yozuv bloki bilan mana bu mind gap yozuvini oxirgisi, ya'ni oxirgi p harfi bitta chizuv, ya'ni salkam bitta chizuvga joylashgan. Orasidagi joylar ham bir-biriga o'xshab ketadi. Mana bu yozuv, mana bu mind gap bilan o'rtadagi yozuv bilan 3-chi blokka orasidagi yozuvlar o'xshashib ketadi. Va bir yozuv yozayotgan paytingizda boyiga aytganimdek, orasidagi mana bu anaqalar nima bo'sh joylar deymi, bo'sh joylarni ko'p yoki kam qormaslik kerakda, anaqada bo'lishi kerak, me'yorda bo'lishi kerak. Keyin yana bitta aytgan qoida shundan iboratki, oxirida misol uchun bitta so'z tushib qolsa, uni qoldirib ketmasdan iloj bor shu tepaga sig'dirib yuborish kerak.
Keyin mana bunaqa agar stil qiladigan bo'lsangiz hozir mana bu yerda ikkita kolom, ya'ni kolom deydi ingliz tilida, ikkita bo'limni, ikkita blokni ajratdi. Lekin aytyaptiki, mana bu yerdan oxirgi so'z qolib ketib, mana bu yerda o'sha oxirgi so'z boshlanmasini deyapti. Shu yerda, ya'ni mana shu blokda oxirgi so'z tugallansin, mana bu yerda yangi gapdan boshlansin degan maslahat berilgan bu yerda. Matters deyapti. Orasidagi hozir joyi ochib qo'ygani ko'rsatyapti. Ya'ni bu dizaynda tekstlar bilan ishlashda eng misol uchun yaxshi e'tibor berishimiz kerak bo'lgan qoidalar bilan tanishtiradi. Together, the more the reader will assume a relationship exists between separate blocks of information. Ya'ni bir-bir bilan yaqin joylashgan bloklarni o'quvchi bir-bir bilan aloqasi ko'proqligini biladi deyapti. Ya'ni qaysi blok bilan qaysi blok bir-biriga yaqin joylashgan bo'lsa, aynan shu ikkovi bir-birini to'ldirib turishi yoki aynan shu ikkovi misol uchun bir-biriga tegishli bo'lgan bir-birini misol uchun qaysi ma'noda misol uchun mana bu mind the gap bilan spacing matters ko'rasizlar, mana shu spacing matters boshlangan tekst mind the gap shunday tegib turibdi. Agar bu spacing matters mana misol uchun mana bu yerga qo'yib qo'ysam, mana bu yerga qo'yib qo'ysam, mana bu yerda misol uchun boshqa tekst yozadigan bo'lsam, mind the gap headeri boshlanmaydigan bo'ladi. Ya'ni aynan mana shu yozuvni man boshqa joyga olib qo'ysam, bir-biriga yaqin bo'lmaganligi hisobiga bitta ko'rgan odam bu misol uchun yozuv bilan bu misol uchun asosiy yozuvni bir-biriga aloqasi yo'q ekan degan ma'noni berishi mumkin. Shuning uchun bir-birini to'ldiradigan yoki manda mind the gap bilan hozir spacing matters deb yozilgan yozuvni bir-biriga aloqasi, mana mind the gap misol uchun aytaylik, bu so'zni boshi, sarlavhasi spacing matters, bu so'zni davomi. Ikkovi ketma-ketlikda bir-biriga yaqin turishi kerak. Xulosa shu. But it ought to relax, it's just type deyapti. Xotirani misol uchun xotir olishga hech narsa yo'q, bu faqatgina yozuv deyapti. Be bold or italic, never regular degani bold ishlat, ya'ni hozir masalaga ma'nosini aytib beraman, bu aytmoqchi bo'lgan ma'nosini. Bold ishlating, italic ishlating, lekin regular ishlatmang. Regular shriftini misol uchun ishlatishdan qochish aytyapti. Xo'p. Bu The Future kanalini typography tutorial edi. Buni sizlar ham o'zingizlar alohida ko'rib chiqsangiz bo'ladi. The Future kanalini sizlarga tavsiya qilaman dizaynerlar uchun. Juda ham zo'r ingliz tilini o'rganganlar uchun. Ajoyib ma'lumotlar bor. Endi prezentatsiyamizga qaytamiz. Bu yerda mana bitta-bitta berib qo'yganman, ko'rib bemalol foydalansangiz bo'ladi. Mana misol uchun justifier birinchi qoida mana shunaqa chapga taqab hammasini bitta chiziqqa yozish kerak. Hamma tekstlarni bitta chiziqqa taqab yozish kerak. Bitta chiziqqa tekislab use one font bitta shrift ishlatish qoidasi bu. Light bilan bold kombinatsiyasi haqida,
shriftni kattalashtirib, ya'ni kattaroq shrift kerak bo'lsa, kattaroq razmdagi shrift kerak bo'lsa, asosiy shriftdan 2 marta kattalashtirish kerakligi haqidagi qoida, bitta chiziqda to'g'rilash haqidagi qoida, mana bu fontlarni o'zingiz uchun misol uchun sketchat qilsangiz bo'ladi, faqat litsenziyali joydan sketchat qilish tavsiya qilaman. Shu shriftlarni misol olsangiz juda ham misol uchun yaxshi shriftlar tavsiya qilingan. Har xil shaklda ishlatib so'zlarni gruppa qilish, chetdagi ya'ni burchagiga hozir taqash bo'yicha bu yerda aytib o'tilgan maslahatlar bor. Keyin negative space ya'ni bo'shliq qoldirish bo'yicha, ya'ni bo'shliq qoldirish muhimligi bo'yicha bu yerda aytib o'tilgan. Mind the gap ya'ni oradagi tekstlarni orasidagi masofalar juda ham muhim. Keyin bold yoki italic kabi shriftlar ishlatinglar, regular ishlatmanglar degan shu ma'noda bir maslahat berganku, lekin men aytardimki, regular agar sizni dizayningizda chiroyli tursa, lightga qaraganda misol uchun chiroyli ham qulay o'qishga, misol uchun foydalanuvchi uchun qulay bo'lsa, shu regularni ishlatgan yaxshi. Lekin misol uchun bold bilan ko'proq light shu anaqalar shriftlar bir-biri bilan kombinatsiyada yaxshi chiqishadi. Shu bilan darsimiz tamom. E'tiboringiz uchun rahmat. Savollar bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin.